Farg'ona tumanidagi Vodil shaharchasi. Damariq ko'chasida Xudoybergenovlar oilasi istiqomat qiladi. Oila ahli hamjihatligi, mehnatkashligi va tinib-tinchmasligi bilan hurmat qozongan. Oila boshliqlari Ismoiljon ota va Oydinxon ayalarni Peru badavlatlar deb ta'riflashadi. Chindan ham 8 o'g'il, kelinlar u. Bir etak nabiralarga bosh-qosh bo'lish ham oson emas. Ammo o'ziga xos hayot maktabiga ega bo'lgan Ismoiljon ota oila ahlini har birini mehnat bilan band bo'lib, insonlararo munosabatda samimiyatni qadrlagan insonlar. Xudoning bergani 8 ta o'g'il bor. Bu 8 ta o'g'ilni hammasini mana shu qilinayotgan daromadlardan, mana malina deymizmi, mana tegirmonlar ishlab turibdi, mana texnikalarimiz ishlab turibdi. Bular hammasi bizning shiyorimiz, bizning ota avlodimizning shiyori elga xizmat qilish, xalqqa xizmat qilish, qo'limizdan kelganicha, kuchimiz yetganicha. Bizda birovga kelsa uni ichini og'ritib, dilini qaytarib yuboradigan odat umuman yo'q bizda. Shu kelgan odam bizdan bir hojatini chiqarib ketish kerak. Kelgan odam bir hojatini chiqargani keladi-da, yo bir kabi un so'rab keladi, yo masalan dorilikka bir makka un so'rab keladi, yo bo'lmasam bir shisha yog' so'rab keladi, ana ojvozdan chiqqan yog'di. Shuni ham kasalliklar bor ekan, ana shu kasalliklar shu odamlardan eshitib, doktorlardan eshitib, shu yerda shu toza yog' bo'ladi. Endi boshqa joylarda qiladi, mana davlatimizda qiladi, u ximikat aralashtirib qo'yadi. U tayin, u aqldan ishora. Bizda o'shanaqa ximikat aralashmaydi. Yog'ni chiqardingmi, tindirib qo'yamiz. Ertasiga kechki paytga borib qarasangiz, shunday tiniq, olinovli yog' bo'ladi. Otaxon bir qarasangiz tegirmon boshida. Ota-bobolarimiz o'g'iti haqida so'zlab, o'g'li bilan un chiqarsa, yana biri bilan hazil mutoyiba qilib, moyjovoz boshida moy chiqarayotgan bo'ladi. Samsung traktorimiz bor. U uni katej quryapti, Quvasoyda, nimada, Oltariqda. U ushoqda yuradi endi. Bahorda ketgancha ushoqda. Hamda Kamazda bor bitta o'g'limizda, u ham xalq xizmatida. O'sha katejlarga mashina kerak bo'lsa, darajaga chaqirishadi. Borib o'sha davlatimizni buyurgan katejlarni qurishda o'z hissalarini qo'lib, ular o'zi bilan avora ular. O'zining tirikligi bilan o'zlari avora. Menga muhtojliklari ham yo'q, mendan bir narsa so'rashlari ham yo'q. O'zlar hayotini o'zlar boshqarib yuribdi, Allohga ming qatla shukr. Ha, albatta biz bo'lsa bu qolganlarim bilan mana ish ko'payib kelsa darhol chaqirishadi telefon bilan, aka keling, aka yordam qilaring deb. Ular kelib yordam beradi. Bo'sh va yengil bo'lsa ish, ular ham o'zlarini trening qilaveradi. Yashayotgan joylarida 8 ta o'g'il hammasini uyli joyli qilib, xonadonlarini qilib, chiroyli qilib, imoratlarini qilib berib, hamma yoqdan qutulib Kenjamat o'g'il bilan endi mana bu uyda biz vati qurib, yangidan qurib, mana ta uylab buni, mana ikkita farzandlik ham bo'lishdi. Shu cholgan bir ikkovimiz shuni rohatini ko'rib, ularni nevaralarni bag'rimizga olib yashab yuribmiz. Hech nimadan kamchiligimiz ham yo'q, qiyinchiligimiz ham yo'q. Albatta, mana shunaqa hayotimiz bizda. Kelinlar gap-kashtak bilan ovora bo'lib qolmasliklar uchun naqd 2 sotix yer maydonidan malina parvarishi ham yoddan chiqarilgani yo'q. Ismoiljon ota Oydinxon aya bilan Malinazor oralab suhbatlashar ekan, gap orasida kelinlarning vazifalarini bir-bir aytib o'tishni ham unutmaydi. Bu malina juda ham bir serhosil, ham dorivor, shifobaxsh narsa ekan. Uzumlar bor edi, batta uzumlarini olib tashab, o'rniga bultur qishda qish yaxshi keldi-ku, issiq keldi. Yanvar oyida mana shu yerda o'zimizda texnikalar bor. Shu texnikalarni olib kelib, ko'chirib, uzumlarni ko'chirib tashab, mana shu yerga malina qildik. Qishda bultir yanvar oyida. Shu yanvar oyida shu ko'chatni ekdik mana shu yerga. Mana endi yanvar kelyaptimi? 1 yil bo'ladi o'shanda. Mana hosilini o'zlaring ko'rib turibsizlar. Mana shu 1 yildagi berayotgan hosilni. Erta bahorda yaxshilab terib oldik, yaxshilab daromad qilib oldik. Mana kuzgisi, mana hosilini ko'zingizlar ko'rib turibsizlar o'zi. Bu degan so'z bizga oilamizga qo'shimcha daromad bu. Ham daromad, ham mana kim bolashamizda yo bir davlenisi bor, kasal bo'lgan odamlar bo'lsa, shundan yeyishib o'zlari shifo topib ketadi. Bu malina shunaqa dorivor narsa ekanda bu. Va ana shuning uchun buni dorivorligini, shifo baxshligini bilib turib, men o'zimda ham ichib-icha hali davlenim sal bo'lib turadi. Shuni ham bahona qilib turib, malinani ekdik. O'rtacha bir 2,5 million so'mlik malina daromad qildik va shu yerda.
Tasvirga olish uchun xonadorlarga borganimizda oilaning barcha a'zolarini uchrata olmadik. Oydin xonayaning aytishiga qaraganda oila ahli har kuni sahar chog'i va oqshomda kenja o'g'il bilan yashaydigan Peru badavlatlarining duosi ziyorati uchun to'planar ekanlar. Allohga ming qalla shukr, hojiga suyunib borib, yurtimizni shunaqa tinchligini, osoyishtaligini Allohdan o'sha yerda ham so'rab, duo fata qilib, o'sha yerda haj amallarini to'la to'kis bajarib keldik. Kelin mana yurtimizda tag'in mana o'zimiz ishimizni boshlab davom etirib yashab yuribmiz. Oddiygina kamtarin oila ahliga havas qilsang arziydi. Ularni yuz ko'zlardan shukronalik, baxtdan masrurlik ufurib turibdi. O'zbekona bag'ri kenglik, saxovat va mehr ularni el ardog'i degan saodatga yetishtirganini sababini dildan his etdik.